insonlarni haqorat qilish shar'an harom ekan. Ammo mu'min musulmonlarni peshvolari, ustozlari bo'lgan mana shunaqangi olimlarimizni haqoratlash yoki ularga tuhmat qilish nafaqat shar'an harom. Balki zaharli go'shtni yeyish bilan barobar deyilgan ekan shariatimiz bo'yicha. Mana Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi nima deganlar? Luhumul ulamoi masmumatun min shammaha man shammaha marido va man akalaha mat. Ulamolarning go'shti zaharlidir degan ekanlar Ahmad ibn Hanbal. Ulamolarning go'shtlari zaharlidir. Kim uni hidlasa kasal bo'ladi, kim uni yesa o'ladi deb marhamat qilgan ekanlar. Shuning uchun bu bizga bugungilik kunda ilm ziyosini tarqatib kelayotgan ulamolarimizni, ahli ilmlarimizni, ustozlarimizni, olimlarimizni orqasidan gapirmaylik ekan. O'sha go'shtini hidash bo'ladi, kasal bo'lar ekan o'sha odam. Agar uni tuhmat qilib, bo'xton qilib, ochiq-oydin unga urush e'lon qildimi, bu odam o'ladi endi. Garchi o'zi o'lib qolmasa ham, o'sha insonlarda orasida uni qadr qimmat qolmaydi. Shunday o'ladiki, o'lishlik uni uchun orzu bo'lib qoladi. Shunday qilmasligimiz kerak ekan. Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayh kim olimlarni pastga ursa, kim olimlarni pastga ursa deyapti, oxirati barbod bo'ladi degan ekanlar. Alloh saqlasin. Biz o'zi dunyoda nima yashayapmiz? Oxiratimiz uchun yashayapmiz. Oxiratimizni obod qilaylik deb harakatdamizu, lekin bitta ahli ilmimizni haqorat qo'yib, bo'xton qilib, tuhmat qilib qo'ysak, nima bo'lar ekan? Alloh saqlasin, oxiratimizga putur yetar ekan. Shunday ekan, mana shunaqangi illatlardan o'zimizni saqlashligimiz kerak birodarlar. Tilimizdan faqat Alloh rozi bo'ladigan, Alloh rozi bo'ladigan kalomlarni chiqishligini harakatida yashashligimiz kerak ekan.